Assalomu alaykum kuzatuvchilar, qo'lpina ko'chati ishqibozlari. Mana ko'chatlarimiz yetib kelgan. Mana 50 sotik plantatsiya qilyapmiz. Hozir mana italyansk qora shahzodan ekamiz. Ko'p savollar bo'ladi. Aka, bu yozda, qishda meva qilmaydi deydi. Mana sizlarga isboti bilan bugun 12-noyabr. Mana kungi shamoldan keyingi holati bu. Mana mevalari, hattoki mana pishib turgan, sovurilgan mevalargacha bor. Mana ko'chatlarning holati, mana shunday ham mana mevalar bor. Olib kelgan ko'rsating. Mana g'oralari bilan. Bu yil-o'nako'y hosil beradigan, faqat yil-o'nako'y bu parnikda beradi. Ochiqda 3 marta beradi, erta bahor, yozda kuzda. Mana. Hozir bu mana Yejavikaga plantatsiya tayyorlayapmiz mana tomonga. Yejavika ko'chatlarimiz bor sotuvda. Hozir video davomida ko'chatlarni ham videoga qo'yib o'tib ketamiz. Agarda kimgadir shunaqangi qulpini ko'chatlar kerak bo'lsa, ekran rostidagi telefon raqamlariga telefon qilishlari mumkin. Hamda bitta like, podpiskasini bosib qo'yishni unutmanglar. Hamisha sizlar bilan sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.